Assalamu aleyküm aziz tarihimiz muhlisleri. Kursatuvlarının birge yazgan izahda Özbir Türk Media Holding vakilleri Amir Timur ve Sultan Bayezid Yıldırım münasebetleri doğrusu kursatu kılışımını iltimas kılışken idi. Bana şu münasebeti bilen men başka alımlarını bu meselege karışlarını örgenmakçı buldum ve yirik Türk alımı asli kelip çıkışı Başkırdistan'dan Zaki Velidi Toğan 1948 yılı şu meselege ait 5'te makale ilan kılgın iken ve bu meselege o adam özünü umum Türk tarihine kiriş kitabını birincisi de malum derecede münasebet bildirgin iken şimdi bana şunu 1948 yılda çap kılıngan Tasvir gazetesindeki materyallarını farzandım filologiya fanlar nomzodi Hindal Madrahimova ve Germaniya Federativ Respublikasida faaliyet ko'rsatgan professor Mingbosh yordamida şu gazetede maqolalari fotokopiyasini olishga muyassar bo'ldik. Keyin bu maqolani Timurlar Davlat Tarixi Muzeyi ekskursiyalar bo'limi ekskursovodi Laylo Ishoqova o'zbek tiliga tarjima qildi va men ularni izohlab chiqdim. Buni farzandim Mirzo Askariy bilan nashrga tayyorladik. Birinchi maqola 1948-24 mayda chop etilgan. U Timur va Yildirim Bayezid deb nomlanadi. Endi Amir Timur bizda Temurbek, Amir Timur, Amir Timur Qoragon, Sohibqiron Amir Timur deyiladi. Shuning uchun Timur degan joylarga Amir Timur atamasini ishlatdik. Bu maqola boshida yirik harflar bilan quyidagi fikrlar alohida ajratib yozilgan. Bayezid Yildirim Rim va Venani olishga qodirmidi? Turk tarixida Dasht davlatlari va Oq dengiz davlatlari davrlari. Timur G'arbiy Osiyo o'rniga Uzoq Sharqga safar qilgan bo'larmidi? Mana shu to'rtta masalani alohida ko'rsatgan va ularga o'z munosabatini bildirgan. Shundan so'ng maqolaning asosiy matni boshlanadi. Umum Turk tarixiga kirish kitobim asosida yozilgan maqolalar Timur va Sulton Yildirim Bayezid munosabati va Chibukova janglarining natijasi bahs etishga mavzu bo'larmikin degan mulohaza va fikrlarim ba'zida o'zgaruvchan va noto'g'ri ekanligi bu murakkab masalaga oid qarashlarimni bir necha maqolalarda yoritib berishimni lozim topdi deb muallif o'z maqsadini bayon etadi. Maqola quyidagicha davom etadi. Men ya'ni Zaki Validi Tog'on G'arb va Sharq turklari orasida milliy qadriyatlar, tuyg'ularini tarbiyalash, masalan, Shia va Sunni munosabatlari Arab va Arab qabilalari orasida asrlar davomida bo'lgan adovat kabi shu jumladan Amir Temurni Turkiya turklarining o'zlarining xalq dushmanidek ko'rsatiladigan bir hodisa jarayoni ma'qul bo'lmaydigan holat degan fikrdaman. Aytishlaricha Fotih Mahmuddan oldin Istanbulni zab etib bo'lmas edi. Taxmin qilamanki, Amir Timur kelmasidan oldinroq Istanbul zabt etilgan, hattoki Sulton Yildirim Bayezid Rim va Venani olishi mening fikrimcha mumkin edi.
Ammo bu maqsad amalga oshirilmagani azobini ortiqcha izohlash noo'rin. O'ylaymanki, Rim hattoki Viyana zabt etilgan bo'lar edi, chunki 100 yil davomida janglar bo'lgan, faqat Usmoniylarning orqasi zaif bo'lganligi sababli sharqqa qaytish zaruriyati paydo bo'lgan. O'zlariga Qora dengiz shimoldan ko'pgina ko'chmas Tatar urug'larini qo'shib olish uchun tezkor tayyorlanayotgan edilar. Usmoniy davlatining markazi Rim va Bolqonga ko'chirildi. Quvvatlar eski Hun va Avvarlar davrida bo'lgandek, olomon o'rtasida turk bo'lmagan va musulmon bo'lmagan aholi tarqalgan edi. Sultan Yildirim Boyazid davridagi O'rta Yevropa bilan Fotih Mahmud davri Yevropasi orasida juda katta farq bo'lgan. Chunki yarim asr davomida rivojlanish taraqqiyot kuchli bo'lgan. Oxirgi safarlarda Sultan Boyazid Yildirim va o'g'illari Yevropa zafarlariga oid keng tahlil qilingan ikkita muhim asar nashr etgan. Surial Atiya va Cambridge o'rta asrlar tarixining bu zamonlarning yakunlanishi davri ga ajratilgan qismini yozgan Prag, Budapest va Cambridge universitetlarining tarix fani bo'yicha professorlari K. Krofta, B. Homan va R. Laffan Nigobolo'da zarbaga uchragan salbchi rahbari imperator Sigismundning 1430-yildagi vafoti va u boshlagan ishining Habsburgliklarning qo'liga o'tgunicha o'tmishda O'rta Yevropani, Germaniyani, Chexiya xususlari tomonidan ishg'ol etilgan Adriatika sohillarini Venetsiya tortib oladigan darajada kuchsiz bo'lgan. G'arbda 100 yil davomida janglar bilan mashg'ul bo'lgan Fransiya va Angliya esa bu urushlarning bir kichik davridan foydalanib Xristian dunyosini turklarga qarshi bosh ko'tarish maqsadi bilan Parij va Londonga kelgan Vizantiya imperatori Manuelning quruq qo'llari bilan o'z mamlakatiga qaytarib yuborilishi darajasida kuchsiz siyosiy va diniy nizolar oqibatida najotsiz bir vaziyat hosil bo'lgan edi. 1437-yildan keyin esa O'rta Yevropani Istanbulni zabt etgan turklarga Belgradni 1521-yilgacha 65 yil bermaydi. Fransiya Oq dengiz, Avliyo Jen, ritsarlariga Aragonda, Arnaut, Iskandarbega yordam beradi. Venedikt Fotihga 16 yil davomida kuchli ekanligi va ustunligini bildirgan. Ya'ni Sultan Yildirim Boyazid zamoniga nisbatan Fotih Mahmud zamoni butunlay boshqacha bo'lganligi aytilishi tarafdorlari bo'lgan. Imperatorga qarshi milliy harakatlar qilganlardan Chex rohibi Hus, ingliz tarafdori Wyclifning ta'limotini qabul etgan. Bogemiya qiroli Venceslavning qizi Anna Angliya qirolichasi bo'lgan. Chexiya yoshlari Oxford universitetida tahsil oldilar. Mojar, Vengriya qahramoni Hunyadi, Italiya insonparvari Poggio bilan doimiy fikr almashuvlari bo'lgani kabi, uning o'g'li Matias ham o'z saroyini Italiya Renessans san'atkorlari va olimlari bilan to'ldirgan. Holbuki janglarini ta'qib etgan chorak asr ichida O'rta Yevropada Usmoniylar zabt etishiga qarshi turadigan hech qanday quvvat yo'q edi. Yevropaning o'rta asr tarixining eng buyuk olimi, Venetsiya universiteti professori R.V. Sirbik 15. asr tarixiga oid keng va chuqur ilmiy izlanishlari tadqiqotlarida bu masalani batafsil o'rgangan. R.V. Sirbikning aytishicha, Sigismund davrida O'rta Yevropaning ichki vaziyati juda nochor edi. Hatto Amir Temur istilosi ta'sir etmadi. Sultan Yildirim Boyazid kabi kuchli hukmdor nomiga Rimda Avliyo Pier cherkovidagi
mehrobida bazm qilinganligi va Avliyo Stefan cherkovida, ya'ni Venetsiyada ham shu ishni qila olardi. Siyosiy ojizlik qatorida mazhablar aro tortishuvlarga juda ham kirishib ketishgan edi. Yunonistonni tinchlantirish uchun Sultan Yildirim Boyazidni taklif etgan Solona Rim patriarxi va Atina metropoliti kabi insonlar Sigizmund mamlakatida ham bor edi. Zotan Husitlarga qarshi turklarni chaqirishni istaganlar ham bor bo'lgan. Jan 5-chi katolikni qabul etishi bilanoq 1439-yilda Florensiya ruhoniylar jamiyatini to'planishi arafasida vaziyat turklar uchun juda ham qulay edi. Faqat Usmoniylar bu imkoniyatlardan tezkor foydalanishganda edi. Bu hodisa ularning kuchlarini kengayishiga va yirik subyektlarning orasiga qadimgi Hun va Avarlar kabi holiga qaytishlariga yordam berardi. Fotih Mehmet zamoniga qadar o'zini tiklab olgan Yevropada turklar ortiq rivojlana olmadilar. Usmoniy davlati bir Balqon va bir musulmon Rim davlati bo'ladigan joyda büyük bir G'arbiy Osiyo davlati bo'lgani, bu hukmdorlarni oq qo'yunlarga Ozarbayjon bilan kichik Osiyoni o'z qo'llarida birlashtirar ekan büyük bir davlat paydo bo'lishiga imkon bermay, ularni orqaga tashlab bir keng Usmoniy Osiyoni paydo etib bu ishni ham nabirasi Sultan Salim tarafidan ta'minlashni amalga oshirdi. Sulaymon Qonuniy davrida Tuna havzasining Buyuk G'arbiy Osiyo davlatining mustamlaka shaklini olishi Usmoniylarning 15-asr boshlarida Balqonlarda yangi Andalusiya davlati tashkil topib joylashishiga nisbatan xristianlar uchun juda kuchli, turklar uchun esa kamroq aziyatli bir hodisa bo'lgan. Professor Sirbikning Chobuk va jangi bo'lmaganda Balqonlarning boshqacha shakl olishiga doir bu so'zlari umuman falon tarixiy hodisa bunaqa jarayon bo'lmay boshqacha bo'lganda natijasi nima bo'lishi haqidagi umumiy so'zlar ilmiy taxminlardan iborat. Tarixiy haqiqat esa Chobuk va jangi sodir bo'lganligida namoyon bo'ldi. Kirish kitobimning bu birinchi jildida Usmoniylar tarixiga oid mulohazalarimni qisqa bo'lganligi e'tiborsizlik emas. Buni tushuntirishga hozir harakat qilib ko'raman. Turkiya har bir turkning aziz vatani va oxirgi makoni bo'ldi. Men bu yurtning tarix fani sohasida yuksalishi va uning ulug'vorligi yo'lda xizmat etishdan zavqlanaman. Tushunilishi qiyin asarlarni yaratib ilmiy muomalaga kiritgan holda bularni Turkiyaning keng dono ziyoli intellektuallari tarafidan yaxshi qabul qilinishini hech kutmagan edim. Asarlarimni ko'plab intellektuallar tarafidan o'qilgani ilmiy saviyaning yuksalishi alomati. O'zim uchun ham taqdir tuhfasi deb qabul qildim va bundan tasalli topdim. Kitobimning ushbu jildida Usmoniy davlatining barpo etilishi davriga oid ba'zi ma'lumotlar berilgan bo'lsa-da, asosiy buyuk Turkiya masalasiga hali kelmadim va bu masalani hamkasblarim bilan birgalikda to'ldirish kitobim 2-chi jildining mavzusi bo'ladi deb o'ylayman. Hali chop etilmagan 2-chi jildni Turkiya haqida yozganlarimni xulosasini oldindan ma'lumot berishga ijozat bering. G'arbiy turklar 15-chi asr o'rtasida umumiy turk tarixini o'zgartiradigan yangi davr ochgan, hali miloddan avvalgi 8-7 asrlardan boshlab Amir Temur davlatining tanazzuligacha davom etgan Dash saltanati davrida turk olamining markazi O'rta Osiyo bo'lgan va buyuk turk davlatlari Tyanshan, Orol, Hazar, Kaspiylarni o'z ichiga olgan. Fotih tarafidan Istanbul zabt etilib, buyuk Turk davlati paydo bo'lishi bilan Turk olamining markazi Oq dengiz va Qora dengiz hududlariga o'tdi. Dash saltanati o'rniga yaqin Sharq saltanati paydo bo'ldi.
hozirgi Buyuk Britaniya kabi 16-asrning Turkiyasi ham butun Oq dengiz maydonida hokimiyatni bu dengizning janub va shimolida muhim strategik nuqtalar, shu jumladan Rodos, Kibris, Malta va Sitsiliyani ham boshqa egallab olmasligini juda yaxshi tushunar edi. Sultonlari Yaqin Sharq vaziyatlariga qarab bosh vazirlarining ko'pini boshqarilayotgan qavmlarning orasidan tanlagan. Garchi Iskandar kabi Umaviylar davridagi arablar ham Gibraltardan Tianshangacha bo'lgan hududni yagona davlat hukmronligida birlashtirganlar. Faqat yo'llarni hukmronligiga yo'l ochgan. 15-asr oxiridan boshlab g'arbda yangi bir buyuk davlat yaratgan turklar uchun buyuk siyosiy birlik qurish uchun imkon bo'lmagan edi. Bu masala nazariy jihatdan hali yaxshi o'rganilmagan. Keyinchalik butunlik Rossiya tarkibiga o'tgan Dasht davlatlarining maydoni bilan Oq dengiz davlat maydoni ikki mustaqil iqtisodiy hududga aylangan. Ammo bu davrdagi madaniyati rivojlangan g'arbiy turklar sharqiy turklarga kuchli ta'sir o'tkazganlar. Usmoniy sultonlarining sharq turk olam bilan yetarli darajada mashg'ul bo'lishlarini vaziyat talab etardi. Shuning uchun ham men geopolitika va islom diniga suyangan holda Usmoniy davlatining zaiflashib, o'z hududlariga qaytgan davrida yozgan mualliflarning, masalan, Netaik ul-Uquat muallifi aqliy tasavvur mentalitet ila nihoyat Turkiyada paydo bo'lgan aqliy tasavvur mentalitet qadimgi Usmoniy sultonlarning oralaridagi nizolar noo'rinli bo'lgan deb hisoblayman. Ammo Usmoniylar davrida hatto g'arbiy va sharqiy turklar orasida siyosiy va madaniy munosabatlar hozirgacha ma'lum bo'lgandan ancha jonliroq bo'lgan. Qozog'istonning buyuk hukmdori Mang'it Yusuf Mirzoning Qonuni Sulaymondan beylar beyligi laqabini olgani, Koshqarli Yoqubbekning ham Sulton Abdulazizning vakili bo'lishidan g'ururlanganligi, yozuvchi o'g'ullarining turkxonlarini Kotib Chalabini ham olimlarning Ahmed Ziyovuddin Gamushxayevning esa sufiylarning yuraklaridan joy olganini zikr etish o'rinli. Har holda Usmoniy tarixi va umum turk tarixi butunicha bir-birini to'ldiradigan, o'rganiladigan ikkita maxsus sohalardir. Buni kitobimning kirishida ochiqcha tushuntirib berganman. Men kitobimning Amir Temurning o'zi Dnepr daryosi faranglari, o'zi franklari, ya'ni Dnepr daryosi yuqorida mavjud bo'lgan litvaliklar bilan janubiy ruslarga va polyaklarga qarshi birgalikda harakat qilish, ularni yengish maqsadida Sulton Bayezidga 1395-yilda Amir Temur tomonidan qilingan hamkorlik to'qlisidagi taklif amalga oshmaganligi natijasi va oqibatida ular oralaridagi munosabatlar chigallashuvi bu ikki buyuk hukmdorning to'qnashuviga sabab bo'lgani qayd etilgan va bunga Ahmad Jaloir bilan Qora Yusufning fitnasi ta'sir etgan bo'lishi mumkin degan fikrdaman. Amir Temurning Andalusiyaga kelishi masalasiga aloqador avvalroq 1913 va 1917-yillarda ikki marotaba chop etilgan Qisqa Turk va Tatar tarixi nomli asarim 53 sahifa va bu Jahongirning mamluklar va Sulton Boyazid Yildirim bilan janglariga tegishli qismida uning hatto Chingizxonni orqada qoldirib va dunyoda yagona podshoh bo'lishi kerak degan fikrga tayanib harakat qilgan deb xato o'ylagan edim. Lekin keyinchalik ko'rdimki, masala bunchalik oddiy emas ekan. Chunki janglarning tarixi hayotiy zaruriyatning natijasidir. Bir jang bo'lib o'tgan. Demakki, uni bir tarixiy zaruriyat keltirib chiqargan. Bu holda bu ish boshqacha ham bo'la olmas edi. Chubukova masalasiga kelsak, bu Amir Temurning boshqa safarlari,
Onun uzak ve yakın şark, şimali ve canubi Asya'da alıp borgan jahon shumul siyosati nuqtai nazardan kelib chiqib tahlil etilishi lozim. Masalaga bu nuqtai nazardan boqilganda Amir Temurni g'arbda o'ziga dushman orttirib, turk hukmdorlaridan Hoja Ahmad Jaloir va Qora Yusufni siyosiy maydondan olib tashlamasdan va Sultan Bayezidning do'stligini qozonmasdan yoki uni yengmasdan turib uzoq sharqqa yurishni loyihalashtirilishi mumkin emas edi. Bu nuqtai nazardan Amir Temurning bir necha yil umri Osiyoda zulmsiz safarlarga sarflanganligi va Sultan Bayezidni Istanbulni zabtiga oid tasavvurlarning mantiqiy davomligidan afsuslanish joiz emas. Endi bu yerda bahs etiladigan mavzu kirishda aynı shu masalaga aloqador bo'lgan quyidagi fikrlar. Amir Temur 7 yil davom etgan g'arbga yurmay Sharqqa yurganligi Mo'g'ulistonni zabt etish harakatini yakunlaganida Sharqiy Turkiston uning avlodidan ayrilmagan, dashtdagi o'zbeklar kuchaymagan va barpo etilgan davlat uzoqroq yashagan bo'lar edi. Aytganimday, bunga Vengriya chegarasigacha cho'zilgan Usmon o'g'illarining mamlakatini sharqda zabt etishini taxmin etgan Xitoy hududlari va Mo'g'ulistonni yagona idora ostida birlashtirishga geografik sharoit mavjud bo'lmaganini Amir Temur ham yaxshi bilar edi. Hech xohlamagan bir jangda qo'liga asir tushgan Yildirim Boyazidni jasur o'g'lon va qahramon askar kabi taqdirlagan va majlislarda oralarida ulug'vorlik hosil bo'lgan. Yuqoridagi fikrlarimga yana shuni ham qo'shib qo'yaman. Bu yuqorisida 132 sahifa shunday jumlalar yozilgan. Agar Amir Temurning 1405 yilda boshlagan Xitoy va Mo'g'uliston safari muvaffaqiyatli bo'lganida Sharqiy Xitoy Turkistoni va Mo'g'ulistonni nabiralaridan Ibrohim Sultonga va Mirzo Ulug'bekka bergan bo'lar edi. Osiyodan keltirilgan musulmon va muhojirlarni u yerlarga joylashtirib bu o'lkalarni musulmon etish rejasini amalga oshirganda hamma mo'g'ullar ham musulmon diniga kirgan va turkiylashgan bo'lar edi. Ammo Amir Temurning bu rejalari amalga oshmay qolib ketdi. Amir Temurning Anatoliyaga safarida Sultan Bayezidning qiyinchiliklari Ahmad Jaloir va Qora Yusuf bilan birgalikda Amir Temurga tobe Yerteni o'g'illari Tahratin o'lkasiga tajovuz etganligi sabab bo'lgani qo'lyozma manbalarda aytib o'tilgan. Bu masalalarda Usmoniy mualliflar ham bir fikrdadirlar. Amir Temurning Xitoy va Mo'g'uliston rejalarini anglash uchun uning o'z tarixini va Xitoy qo'lyozma asarlarini o'rganish yetarli. Amir Temurning Anatoliyaga safari albatta bir zarurat natijasida yuzaga kelgan tarixiy hodisadir. Otaturkning davrida taqiqlangan tarix kitobida hatto 2-jild 330-331 sahifa Amir Temurning Turk madaniyatiga qo'shgan hissasini ko'rsatgandan keyin Qipchoq va Usmoniylar davlati kabi Turk davlatlarini qiynashdan Amir Temur ruhiy azoblangani ayni haqiqat. Bu qayg'uli hodisalarga o'sha davlatlarning hukmdorlarining o'zlari sabab bo'lishgan. Taxmin qilganday Amir Temur aqida parast emas edi deyilgan. Amir Temur uchun bu jang bir majburiylikdan kelib chiqqan bo'lsa Sultan Bayezid uchun ham ayni shunday. Chunki u Levant davlatini barpo etish bilan mashg'ul edi. Amir Temurning sharqqa yurishi uni umuman qiziqtirmas edi. Uni qiziqtirgan ish Qora dengiz, Egey va Balqonlarni birlashtiradigan bir buyuk davlat barpo etish edi. Shunga ko'ra Abduhamid yozganiday Amir Temur Sultan Bayezidga aytgan. Tatar va turkni rozi etish bosh maqsadim. Necha marotaba senga aytdim. Shu taklifimga ittifoq tosh bo'ldi. Inkor etasanmi buni? Sultan Bayezid javob berdi. Rad etaman.
Bu hukumdarlarning Balkonlarida Dunay havzasida zabtni ananaviy Türk davlatlarining maydonidan tashqari yana bir tashabbus bo'lganicha men bu tasodifni taklifni noo'rin bo'lgan deb hisoblayman. Mening asarimda Amir Temur va Sultan Boyazid masalasida faqat alohida eksklyuziv Usmoniy mualliflarga tayanib tushunishga harakat qilganlar uchun g'alati ko'rinadigan bir nuqtai nazar mavjud. Bu masalani umumiy Türk tarixi nazaridan xolis tahlil etilgan tarix kitobida Amir Temurning amalga oshirgan buyuk ishlari nazarga olingan. Uning Türk millatchiligini va idealistligini, ayniqsa oxirgi paytda qo'limizga tushgan materiallarga ko'ra o'rgangan emasman. Yoki men Amir Temurning o'ziga namuna bo'lgan Chingizxon va o'g'illarini asabiga tegib İzmir ve Aydın'a kadar kelganini, o'sha zamonning büyük Türk devleti nazaridan hatta zarur deb hisoblab, hiç bir yerde bu haqda biror cümle ham yozmaganman. Aksincha bu hodisa yakın Mısır, Suriye ve ilk Usmoniy mualliflarning vatanparvarlik bilan ko'rsatilganlarini ularning shaxsiy g'azabidan deb bilaman. Amir Temurning Sultan Bayezid'ning Franklarga, yani Balkan Hristiyanlariga qarshi qahramonlarcha janglari Amir Temur tarafidan qadrlanganligini qayd etganimday, uning 1296-yilda yakunlanayotganday ko'ringan salb yurishlarini bir asr oxiriga keltirgan buyuk islom qahramoni deb hisoblangan. Suryal Atiyaning asarlarini ham ilmiy adabiyotlarimizda ilk bor ko'rsatib o'tganman. Oralarda jang bo'lganiga qaramay, har ikki turk hukmdorini hukmdorining tarixini samimiy qiziqish bilan o'rganaman. Amir Temurga oid Turxan Taniyning romani kabi Boyaz Yildirimni Turkiya davlatining homiylaridan eng buyuk sifati bilan jonlantirgan ilmiy adabiyotimizga bebaho bir asar degan Feridun Fazil Turbenjining tarixiy romanini ham juda yuqori qadrlayman. Mana shunda Zaki Validi to'g'anining maqolasi tugaydi. Ushbu maqola mazmuni shundan dalolat beradiki, ikki buyuk davlat arbobi Amir Temur Sultan Bayezid Yildirimning o'zaro munosabatlari o'sha zamondagi holat to'g'risida qo'lyozma manbalar, boshqa zamonaviy tadqiqotchilar asari Zaki Validi e'tibordan chetda qolmagan. Bu maqolada olimning keng dunyo qarashi va bo'lib o'tgan tarixiy voqea-hodisalarga tanqidiy xolis munosabatini alohida ta'kidlash mumkin. Ushbu material Abdumajid Madrayim tarix fanlari doktor professor, Askari Madrayim tarix bo'yicha falsafa doktori, Toshkent davlat sharqshunoslik universiteti dotsentining vazifasini bajaruvchi Laylo Ishoqova Temuriylar tarixi davlat muzeyi ekskursiya bo'limi ekskursovod tomonidan tayyorlandi. E'tiboringiz uchun rahmat.